Arzon narxda 3 xonali hashamatli uyimiz zudlik bilan sotuvga qo'yildi. Umumiy hisobda 71 to'rt metrni tashkil etadi. Shift balandligi 270 metr. Санузел раздельный, евроремонт, monolit qilingan, sifatli eshik romlar o'rnatilgan. Hamma sharoitga ega. Gaz, свет, suv, internet, Wi-Fi'lardan umuman muammo yo'q. Kadastr hujjatlari joyida. Kommunal xizmatlardan qarzdorlik yo'q. Gaz o'rniga elektr plita o'rnatilgan. Ko'chalari asfalt qilingan, yo'llari tekis, ravon. Qo'shnilari tinch, ahil mahallada joylashgan. Daraxtlari bor. Остановка uyni yonginasida 10 metr. Bog'cha, maktab 400 metr, bozorlar yaqin masofada, apteka 500 metr, masjid 300 metr masofada joylashgan. Shoshiling, tezda uy egalari bilan bog'laning. Narx-navosini uyni tepasida beshik tashlab baraka qilsangiz, kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi. Uyimiz lokatsiyasi Telegram kanalida joylashgan. Ulguring, bunaqa arzon uylar sotilish ehtimoli juda ham yuqori.